Nimaga sen topolmayapsan, Alloh topganda demaylik, chunki uni taqdiri u. Haqiqatan kunda kunga, tunda tunga ulaysan bo'lmaydi. Demak, Alloh taoloning taqdiri. Seni ishing tugadi. Seni ishing harakatida. Bu yoq Allohdan. Kishi moli dunyoni so'raydi, orzu qiladi, lekin yeta olmaydi. Umri davomida qo'li kalta bo'lib o'tib ketadi. Bunu yomonlikda o'ylamasin. Bunu yomonlikda o'ylamasin. Sabrdan boshqa hamma amalni mukofoti birodarlar cheklab, o'lchab beriladi. Faqat sabrni mukofoti hisoblamasdan beriladi. Sodiq mu'min banda turmush tarzini tuzatishligi uchun hamma sabab tiqiladi. Yuguradi, yeladi, mehnat tiqiladi, lekin natija u xohlaganidek bo'lmaydi. Mu'min banda, sodiq mu'min banda turmush holini, turmush tarzini yaxshilashligi uchun mehnat qiladi, yuguradi, yeladi, lekin natija u aytgandek bo'lmaydi. Shunda nima qiladi? Taqdiriga rozi bo'ladi. Sabr qiladi. Shuning uchun ajri katta bo'ladi. Biz bu yerda hech narsa qilmasdan Allohdan aytgani bo'ladi deb o'tirib olgan odamni gapirmayapmiz. Tinmaydi, bechora tinmaydi, kecha kunduz yuguradi, qishin yozin yuguradi, lekin bo'lmayapti. Endi nima qilish kerak u? Biz o'sha harakat qilmayotganda malomat qilaylik. Agar shunaqa farzandimiz yotib olgan bo'lsa urushib qolashaylik. Ishlar yugur chiqdi. Ammo yugurib, yelib harakat qilsa ham bo'lmayaptimi? Shu farzandni malomat qilmaylik. Nimaga sen topolmayapsan, Alloh topganda demaylik, chunki uni taqdiri u. Haqiqatan kunda kunga, tunda tunga ulaysan bo'lmaydi. Demak, Alloh taoloning taqdiri. Seni ishing tugadi. Seni ishing harakatida. Bu yoq Allohdan. Endi küfür olamidagi odamni holini qarang. Yuguradi, yeladi, harakat qiladi, sabab qiladi, natija bo'lmasa tushkunlikka tushadi, o'zini o'ldirishlikkacha boradi. Ammo iymon olamidachi? Hamma sabab qilgandan keyin ham natija bo'lmasa, demak Allohdan ekan deydi, rozi bo'ladi, ajr oladi. Al-Akrom, o'ta karamli bo'lgan Robbisi shu narsani taqdir qilgan edi unga. Alloh qizg'anmagan edi, Alloh baxillik qilmagan edi. A men qildimmi harakatni nimaga bermading demaydi. Chunki karamli, o'ta saxovatli bo'lgan Robbingiz shu kunda taqdir qildimi, demak shu sizga yaxshi ekan. Endi nima bo'ling? Rozi bo'ling. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighayri hisab. Hech shak shubha yo'qki, sabr toqat qilguvchilarning ajr mukofotlari hisob-kitobsiz, to'la to'kis qilib berilur. Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Alloh taolo o'zining bandasi Ayyub alayhisalomni maqtab aytadiki, dar haqiqat biz Ayyub alayhisalomni sabr qilguvchi holda topdik, u naqadar yaxshi bandadir. Nimasi uchun Alloh taolo yaxshi deyapti? Sabr qilgani uchun. Birodarlar, ustimizda turgan kun Alloh bizga taqdir qilgan kun. Sabr qilsangiz ham shu kunda turibsiz. Jazobaga tushsangiz ham shu kunda turibsiz. Rozi bo'lsangiz ham shu kun. Norozi bo'lib shikoyat qilsangiz ham shu kun. Keling birodar, haqiqiy mu'min bo'laylik. Al-Akrom, o'ta karamli Robbimiz shu kunni bizga beribdimi? Demak, shu kun yaxshi ekan, chunki Robbimiz Al-Akrom, karamli zot. Insonning ustiga qanday kun kelmasin, Alloh unga nimani taqdir qilgan bo'lmasin, albatta buni orqasida hikmat bor. Zo'r gap tarqalib qoldi oralarimizda. Mana dedi, palon paytda mana qilganimiz moncha pulimizga kuyuvdik deydida, aytadiki, albatta buni ham hikmati bo'lsa kerak deb qo'yapti bolalar. E'tibor beryapsizlarmi? Albatta buni ham hikmati bor deb qo'yib, pulga kuydi, 20 ming 30 ming dollarga kuydi. Lekin nima deyapti? Ha, buni bir hikmati bor deyapti-da, xotirjam. Mana kecha bitta ukamiz bilan mashinasi ketar, shuni aytyapti. Bir fura narsam deyapti, yo'qolib ketdi. Olgan odam o'lib ketdi deyapti. Olgan nasiyaga olib ketgan o'lib qolgan. Bolalarga borsam tanolmayapti deyapti. Deyapti-da, aytyaptiki, buni ham bir hikmati bo'lsa kerak deb qo'yapti. Eslanglar, Xizr alayhissalom Musa alayhissalom bilan uchrashib yurganida bir yosh bolani o'ldirib qo'yadi. Yo'q, yosh bolani o'ldirib qo'yadi. Tushunmaydi, nimaga o'ldirding deydi. Ha, bu katta olganda kufrga tug'yonga yetib, ota-onasini ham kofir qilardi deydi. Ota-onasini, shu bolasini o'lganligi ota-onasi uchun katta musibat, lekin hikmati bor edi ekanmi? Va ma fa'altuhu an amri, men o'z boshimchalik qilib qilganim yo'q bu ishni, bu Robbimning buyrug'i edi dedi. Shuncha birodalar, qanaqa holatda turibmiz hozir? Iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy ahvolda. Demak, shu turishimizning nimasi bor? Hikmati bor. Hikmati bor.
Vamma idama batalahu faqadara alayhi rizqahu. Endi Rabbisi uni sinab, rizqini tang qilib qo'ysa, nima deydi? Alloh meni xor qildi deydi. Ota-onadan ko'ra farzandga mehribonroq odam bormi yer yuzida? Yo'q-a. O'sha ota-ona bolasi yeyman desa bir muayyan bir narsani yegizmaydi. Menga ham beringlar desa bermaydi. Yig'laydi bola. Aytinglar-chi, shu ota-ona bolaga mehr shafqatlimi yoki shafqatsizmi? Bolasiga baxillik qiladimi shular shu yerda? Bola tushunmaydi buni. Hamma yeyapti, menga bermayapti. Meni yomon ko'radi bular deydi. Lekin nimaga man qilyapti u? Bir kasali bor edi, shuni yesa qo'zib ketar edi. Allergiyasi bormidi, oshqozonida kasal bormidi, suyagida, terisida kasali bormidi. Ammo bola buni hikmatini tushunmaganligi uchun ota-onaning ishiga norozi bo'lib turaveradi. Xuddi shunga o'xshagandek, siz so'rayapsiz rizqingizni keng qilishini. Siz sababini ham qilyapsiz, o'lib qolib ishlayapsiz, lekin natija siz aytgandek bo'lmayapti. Robbis al-akrom, o'ta karamli zot. Demak, nimasi bor buni? Bir hikmati bor. Demak, ustimizda bo'layotgan ayrim ishlar bizga yoqmayotgan bo'lsa, buni tushunmayotgan bo'lsa, bu bizning ojizligimizdan. Lekin shubha yo'q, buni hikmati bor, qiyomatda albatta nima qilamiz? Ko'ramiz. Shuning uchun mu'minlarda oxirgi duosi nima bo'ladi? Va oxiru da'vahum anilhamdulillahi robbil alamin. Qiyomat qoyim bo'lib qilgan duolarini ijobat dunyoda ijobat bo'lmaganligidan norozi bo'lgan, qilgan harakatlari, qilgan duolarini hammasini bu dunyoda bermagan bo'lsa, buni hikmatini oxiratga borganda ko'rib turib, nima deyshadi? Oxirgi tilaklari esa butun olamlar Parvardigori Allohga hamd sano bo'lsin deydi. Qiyomatga borganda ko'ramiz birodarlar, mana shu ustimizdagi ishlarda hammasini hikmatini. Nimaga musulmonlar hozir kambag'al? Buni ham bir hikmati bor birodarlar. Bejiz bo'lmayapti. Hammasining orqasida bir hikmati bor. Al-Akrom, o'ta karamli ulug' Robbimiz aytadi: "Ey bandalarim, meni bir narsani sizlarga berishim ikrom qilishim emas. O'sha narsani bermay qo'yishim xorlashim emas. Ato qilishim sinov, man qilishim davo. Ato qilishim sinov, man qilishim shifo. Faqat shu. Hali yosh bola yoqatni bermasa shifo bo'layotdi-yu. Ha, masalan, o'sha qizil narsani esa allergiyasi qo'zib ketar edi. Bermayapti o'sha onorda. Unga bermayotganligi nima? Shifo. Faqat tushunmayapti bola buni. Shuning uchun biz ham birodarlar, al-akrom Robbimiz bergan kunga nima bo'laylik? Rozi bo'laylik. Alloh taolo bir bandani yaxshi ko'rsa, uning ustiga sinovlarni yuboradi. Imtihonlarni yuboradi. Balolaydi. Banda sabr qiladi, duo qiladi, sabr qiladi, duo qiladi, Alloh taolo gunohlarni yuvadi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.